Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz Chat ko'pirdamiz. Hurmatli obunachilar, Ko'na Shavot yo'lindamiz. Hamma joy qulay. Bunda остановка miz, yonboshida kollej, maktab, bog'cha. Bu yonimiz Urganch yo'li, остановка bu yerni ko'p odam biladi, nazorat maskani. Shundan namunali joylarga giramiz ekan. Shu yerda 600 kvadrat bo'lgan yer o'rni sotiladi zudlik bilan. Narxi ham шикарно baho ekan. Qani, ketdik, bir chetdan tanishib o'tamiz. Hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar, yana yer o'rnimizga yetib keldik. Namunali joylar, namunali joyni kuzatishimiz mumkin yaqinlashtirib. Yo'ldan bir 200 metr girdik. Yana shu uy. Mana shu uy. Shundan o'ngga ketsangiz, to'g'ri yo'lga chiqiladi. Shu yo'ldan kirib keldik, hurmatli obunachilar. Bu yerda yerlar sotildi yana. Toshkentga ketib soldilar bular. 10'una 20dan 400 kvadrat oldilar. 20 ga 20 bu. Hurmatli obunachilar. Срочный sotiladi. Zudlik bilan ulgurib qolinglar, hurmatli obunachilar. 200 kvadrati 10'a 20si 70 million so'mdan. Bu yerda 600 kvadratli yer o'rnimiz bor, hurmatli obunachilar. 600 kvadratni oladigan bo'lsangiz, kelishiladi ustida. Hujjatlari hamma joyi tayyor. To'g'ri notariusda beraverasizlar pulingizni. Umuman yer o'rnimizga gap bo'lishi mumkin emas, hurmatli obunachilar. Bu yerda gaz, свет, suv hamma o'zi zo'r. Kelib qo'shnilardan surishtirishlaringiz mumkin. Ya'ni xo'jaliklar bu yon tarafini kuzatishimiz mumkin. Xo'jalik. Shu orqasi 600 metr kvadrat sotildi. Yaqinda chiqib bu yer, hurmatli obunachilar. Срочный sotilgandan qazi qiling. Shundan paxsacha 600 kvadrati sotiladi, hurmatli obunachilar. Qayeri o'zlariniki ekan. Zudlik bilan sotamiz deb turibdi. Maktab, bog'cha yanında, kollej yanında. Chat ko'pirdamiz. Ko'na Shavot yo'li, hurmatli obunachilar. Narx ham шикарно baho. 600 kvadrat bo'lsa, 210 million so'm, срочный sotiladi dedi. Yo'q. Bizlarga 200 kvadrat kerak desangiz, 70 million so'm ekan. Kelishilgan, bu yerdan уже fundament etib qo'ydilar aytib. Hujjatlari hamma o'zi tayyor ekan. Прямой egalarning nomerini qo'yib qo'yamiz. To'g'ri o'zlaringiz gaplashib, savdolashib ustunda kelishib olaverasiz. Ulgurib qolinglar. Yer o'rni arzon so'ragan obunachilarimiz uchun zo'r variant. Hurmatli obunachilar, keyingi roliklarda ko'rishguncha deymiz, sog' bo'ling, omon bo'ling. Подписаться qilmanglar, подписаться qilsin, layk bosib unutmang. Salomat bo'ling. Keyingi roliklarda ko'rishguncha.